Assalomu alaykum, Gal Xorazm YouTube kanali obunachilari, yurtdoshlar. Biza bugun Xazarasib yem bozorga o'tdik. Hozir qo'llangancha somonlari, o'tlari, yemlarni ham ko'rib chiqamiz. Bugun salomat bo'lsak, 2026-yil 15-mart haftaning bozor kuni. Asa hurmatli obunachilar, videolarimizni ko'rib, layklarni bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, sizlarga xudo xohlasa kerakli chiqarib boramiz. Xazarasib yem bozori, Xazarasib bozorini ish xayolida tashlab boramiz. Kanalda boshladik, bu yerdan ko'rib borasiz. Qo'llangancha nomerlarni so'rab o'tamiz. Xazarasib yem hashak bozori o'tlar so'raymiz, xo'shapalari, somonlari, kapaklar so'rab o'tamiz. Xudo xohlasa, mana shu yerda katta o'tlar bor ekan. Sirojbek og'amizda shunday katta o'tlar bor ekan. Kim katta o'tin kerak bo'lsa, nomerlarni aytadilar. Xudo xohlasa telefonlashib, gaplashib olasizlar. Katta o'tlar, gujum aralash deydilar. Siroj aka, keling qani. Assalomu alaykum. Jonlamasiz? Yaxshimi? Keldingizmi? Siroj aka? Bular nima endi bu? Xudo xohlasa. Hamma yeri gujumman buning. Bular bitta bo'ladan ekan bular. Bitta maydalash kerak ekan bular. Yuradi. Bitta alishgandan keyin tashlab berib qo'ysalar, odam moli yetib boradi. Ha, bitta alishgandan keyin tashlab bersa deydi, boyma o'tadi. Bo'lmasa boltada ermasangiz bo'lmasangiz ham bo'ladi. Hozir mashina prinsipidagi o'dini tut bilan aralashtirsangiz buni, tut gujum. Yarim qaltak tuti bor. Ha, yarim olta narsa bor. Lekin ko'p yeri 100% kurgan gujum. 100% kurgan gujum deydilar. Necha so'm bo'ldi bahasi ag'a? 1 million 200 so'm. 1 million 200 ming so'm aytib turibdi. Kelishib berasizmi telefon sala? Elisini qaytamiz, ha? Pazar. 1 million 200 ming so'm aytib turibsiz buni, to'g'rimi? Gujum dedingiz buni. Necha so'm beramiz telefon sala? 1 million 150 beramiz. 1 million 150 ming. 1 million 100 to'g'ri keladimi? To'g'ri keladimi? 1 million 100 ham to'g'ri keladi deydilar. Xudo xohlasa. Ko'rib turasiz. O'din oz o'din emas. Prinsip 50 ekan lekin ko'rib turganingiz. Ya, bandan bormi ag'a? Bu yandan bor ekan yana, bu prinsipdan bor. Bulam gujum ekan arasida tutib bugun deb bu yerda. Ekan bo'lmadi mana. Bu necha so'm bo'ldi Siroj aka? 1 million 300 1 million 200 beramiz. Bu 1 million 300 ming. 1 million 200 etib beramiz mana. 150ga 250 bor. 1 50 250 mi? Yana. Nomerlar shumi? 99dan 672 53 30. Yana telefon raqamlar mana 1 million 200 so'm aytib beramizlar. Ana uni 1 million 100 ming so'm bo'lsa olib borib berasiz tag'i. Ikkisi ham gujum. Xazarsi ichi tashlab beramiz. Yani bag'atni olsak kelishamiz. Taklif qilib. Sumalaklik ketga ham bormi? Bo'ldi, sumalak pishiraman desangizlar, shunchaki ko'tga petkalarni topib beramiz sizlar. Telefon urasizlar. O'din kerak bo'lsa. Yaxshi, ketdik. Sog' bo'ling. Xo'japalar so'rab o'tamiz, xo'japalar xudo xohlasa. Nechadan bo'ldi ekan? Assalomu alaykum ag'a. O'din siznikimi? Sizniki emasmi? Xo'japalar sizniki emasmi? Nechadan ekan? 4000 so'm. O'rilganmi? O'rilgan pirkutlar xo'japaya 4000 so'm, ang? 4000 so'm deydilar. Maqsadga borib hazır. Necha guta bor o'zi ichida? Ha? 400 guta bor. Mashina prinsipida, prinsip katta ekan lekin. Kelishib berasizmi? Nima gashib qo'yamiz? Nomer qo'yamizmi? Qo'yamiz. Ayting. 99 99lik 450 450 96 99. 96 99 ang. Necha guta olib borib berasiz endi kami? Endi 200 kultadan. 200 gutami? Ha. 150 100 guta bo'ladimi? Yakrak bo'lsa mabodo. Endi yaqinda bo'lsa olib boraman. Bo'ladi, ang? Ha. Kelishasiz bitta. Kelishamiz. Telefon olsak xo'japaga kirsa. Bu damar sixil ekan, o'rilgan bu. Damarlar topiladimi? Topiladi, ang? Bu necha so'm bo'lib turibdi damarli? 515. 5 ming so'm kelishamiz, ang? Bo'ladi, yaxshi, sog' bo'ling. Savollarni ham so'raymiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, ag'ajonlimisiz? Yaxshimi, keldingizmi? Geldik. O'dinman yana. Odun bor. Xo'japay, ang? Necha so'm bo'ldi bugun? Damarli ekan bu, ang? Damarli bir kunta xo'japayamiz 5 so'mmi? 5 ming so'm dedilar. Bir kunta xo'japaya damarlisi 5 ming so'm. Dastlabkasi ha 100 lira bor edi. Mashinaning prinsipida 100 kunta bor deyishadi dedilar. Hasrat bo'ylab apparat xizmatlari bor ekan. Nima bo'l endi ag'a sizda hozir? Şoğlu zamanım bor edi, sotib bo'ldim. Shovul somon. 11dan beri. Bormi yana? Bor. Shovul somonning nima endi alangami? Avangard sepma. Avangard sepmasang? Yung ko'k, ava. Necha so'm bo'ldi turibdi? 11 mingdan berdi. 11 dan. Ava, kami 30 kilo dastlabki oladi. Eng kami 30 kilo dasalar olib berasiz. Ha, 30 11 dan mana bitta 11 dan. bir qaytasiz bir 2 so'm. Dastlabki uyina borishi bepul. Uyga borish bepul. 11 dan dedilar. Eng kami 30 kilo dasalar olib borib beradilar xudo xohlasa. Nima bo'ladi aka? Bu somon bor. Suvoqligi 800 o'tiribdi, molligi 750 ming so'm bo'lib turibdi mashina arvasida. Mana shu prinsipida. Ava, shu raqam sen ko'rib berarsan. Bo'ldi. Go'sht, bo'sh, yo'rinja. Yo'q, u jamoat chiqmadi. Kam, ha, o'zi bormi yo'qmi? Bor. Bor, ang. Go'sht necha so'm bo'lib turibdi? 4000 so'm bo'ldi. 4 ta. Tozami, zakonnimi go'sht? Go'ngik. Go'ngik, ang. 4000 so'mdan. 4000 so'mdan. Bu yerda 5000 so'm bo'ldi. Ha, bu yerda 5000 so'm. Shunda og'amizda hozir xo'japoya bor ekan, G'uloy somon ham bor, Sholo somon bor, yo'rinja, g'o'sh bor xudo xohlasa, telefon qilsangiz kelishib beradilar. Dehqonchilik bo'lsa topiladi. Ha, shol somoni bir kultasini 11 dan berdi. 11 dan ekan. Go'ngik. Bir kulta. Avangard sepma dedilar. Ava, avangard. Nomerlarni aytasizmi endi? 99 964 32 83. Telefon qiladi xudo xohlasa. Havollashib beradi. Mana qarang, 50 kulta asodan olib berasizmi? 50 kun yaqin bo'lsa. Yaqin bo'lsa, Ava, hozir gaz ne o'tib, Ava. ertandan keyin gaz ochiladi, gaz nesi bo'lsa olib boramiz, gap yo'q. Aha. Havollashamiz. Yaxshi, yetdik. Yaxshi. Nechadan bo'ldi ekan? Assalomu alaykum aka. Ya, sondami? Nechadan bo'ldi ekan somon? 10 ming, 10 ming. 10 danmi? Bir kulta shol somonimiz 10 ming so'mdan ekan. Juda turibdilar. Alanga avangard? Elanga. Alanga. Yana 10 ming so'mdan dedilar. Nomerlar qoldiramizmi? Bo'ladi, yaxshi. Nomer qoldiramiz. Kepak, siz kelmaysizmi aka? Nechadan ekanki? 88. 88 ming. Bir qo'l, bir xolta kepakimiz 88 ming so'm ekan. Neki bu endi? Nakkan. 88, ikkisi ham shu boqaman. Ikkisi ham shu boqan. Bir xolta kepakimiz 88 ming so'm bo'lib turibdi. Necha so'm bo'lgan bo'ldi, ko'kraslar. Assalomu alaykum aka. Yollamasiz? 4800. 4800 so'm, ko'kras. Bug'doy necha so'm bo'ldi? Bug'doylar 4 ta. 4 ta. 4 ming so'm ekan. Ne? Yarmalar 5 dan bular. 5 ta. Ko'kras yarmami? Hava, ko'kras yarma. Ne, yo'rincha tuxum bormi sizlarda hozir? Yo'rincha hozircha yo'q. Hozir yo'q, ha? 50 ming so'm. Kilosi, ha? Kilosi 50 ming. Qara tuxummi? Yarmalar bor, uzoqlar bor. Ha, qara tuxummi, qizil tuxummi dedi? Ha? Ikkisi ham 50 ming so'mmi? Qizil tuxum so'm. 50. 50 dan, ha? Ushoq necha so'm bo'ldi ushoq? Ushoq 2800 so'm. Bo'ldi. Jigar necha so'm bo'ldi aka? 8 ming so'm. Sudan kelgan bu 8 ming so'm ekan yana. Oq jigarlar ne? Oq jigar necha so'm ekan? Oq jigarlar 8 ming so'm. 8 ming so'm oq jigari 8 ming so'm ekan. Bular 8 ming so'm sudanka. Toshkent jigarisi? 7 ming so'm. Toshkent jigarisi 7 ming so'm bo'ldi. Uyda zo'rlari bo'ynan 7 ming so'm bular. Bular ham 7 ming so'm. Ava. Yana. Bular ham aralash ekan. 7 ming so'm zakun ekan. Arpa chetdi. Arpa 4400 so'm. 4400 so'm ha? Qamadi hozir ha? Nomerlarni qo'yamizmi? 99 99lik 158 158 55 50. 55 52 ha? Bug'doy ish qilib jugari sudan hammasidan bor ekan. Telefon qilasizlar xohlasa. Qarang, nechasidan bo'ldi kepaklar? Assalomu alaykum. 90 ming bular. Bu 88 ming so'm, ha? Bir xolta kepakimiz bu 88 ming so'm. Oq qo'rg'on 90 ming so'm ekan. Irisi. Yana. Ullar ne? Ullar. 215 ming. 210. 165. Öküz kim? Ha, 302, 165, universali 160 ming so'm ekan, 40 kilosi. Yana. Yana qarang yana. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqmi? Bu nima sho'rasada bu? Necha so'm bu? 240 xoltasimi? Necha kilo bo'ladi? 40 kilosi 240 ming so'm. Nima sho'rtadingiz? Raspi shurot, ha? Neriki bu? Kazakimi? Nima qaranglar, shurot. Nima qarang. Bo'lachisi nima o'zlarimizning bu shurotlar? Bular 225 ming so'm. 225, 35 kilo. Nerang bu? Bu 75. Patas, patas. 75? 10-15 15 kilo. 15 kilo petasi 70 ming so'm ekan yana. Bir xaltasi 15 kilo chiqadi dedilar. Bular necha so'mdan bo'ldi nimada? 7300 bu. 7300 ay. Urganch nafismi bu? Ha, Urganchlar. 7200 so'mdan. Nala, chunjarala. Isini qarang buni isini. Mana 7200 so'mdan tik turibdilar. Xaltalar. Jonlimisan Sherzod? Shu yaxshimi? Oydin, oydin. Assalomu alaykum og'a. Yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi? Yaxshimi? Shu rahmat. Bolasi ishlaring omad. Rahmat. Xaltalar yotdilar. Uzoqdan keldim. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'chalar olyaptim shundan bunyod ekan. Arzon ber tukmalog'i. Ha, arzon, eng arzoni bu ya bunyod arzon. Aha. Nega jonlimisan? Ish yaxshimi? Akşam azam ben ertaga o'tiradi o'sha yerda. O'tgan kunmi? Ishdan yotaadi. Ishdanmi? Ha. Yaxshi. Xo'sh, yetkaza kunni xo'shlayman. Tashkent egalari yo'q. Yine bu somon aytdilar yana. Yine. Bu da somon. Nomlari bir de yine. Teleproyerslar mashina prinsipida 750 emas 800 so'm deb turadilar buni. Bo'ldi. Yaxshi. Yaxshi. Bu yandan hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, bu somonlar so'rab o'tamiz prinsiplari. Assalomu alaykum og'a. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, xudoga Sog'lig'imisiz? Ishlar yaxshimi? Xudoga shukur. Namozga keldingizmi? Siz ro'zalar bilan. Shu rahmat og'a. Nima endi bu molliqmi og'a, bu somon yo suvoqliqmi endi bu? Busi molliq. Molliq, ha? Ha, busi molliq. Org'isi suvoqliq. Ha, u suvoqliq, ha? Org'isi suvoqliq. Bu endi yomon bosib chiqdi og'a. Ha, bu ajoyib tepkilari, bu ajoyib bu ustidan chiqarib berdilar. Bu bilan ham suvoqqa bo'ladi, lekin sal iriroq chiqadi bu. Aha, yana yaqinroqdan ko'rsatamiz yana. Buni 1,5 million so'm beramiz buni. Buni 1,5 ha? Ha. Molliki. Ha, org'i 1 million 600 beramiz. Buni sal kelishtirib ham beramiz yana Bo'ldi. ozgina. Kelishamiz. Uzoq Lekin yaqindan ustidan qarab. dollar bosib turdi ekan. Ha, Ajoyib tepkilangan. Yig'ilib turibdi. Ha. Shundan buni 1 million. Mashin prinsipimiz ham bor. Aha. Ha, Shola desa shola somon qirqib olib kelib beramiz. Unda imkoniyatlar ham bor. Sholi prinsip, mashina prinsip necha so'm bo'lib turibdi u? 900 ming so'm, 850 ming so'm ana shunday atrofida bo'lib turibdi. Bo'ldi, topang, ha? Havo to'par. Telefon urasi nima yozib qo'yamiz, xohlasa arzaga aytib ketamiz. Molliq, suvoqliqdan zakaz masala shunga qarab qirqib olib kelamiz. Aha. Xudo xohlasa. Setga prinsip, setga prinsip. Havo Mashina prinsip, mashina prinsip xohlasa. Bu siz 1 million 500 ming so'm aytib turibdilar, kelishamizlar, molliki. Endi buni 1 million 600 so'm aytdilar. Bu metrlaki, suvoqlik, 1 million necha dedingiz buni? 1 million 600. 600 so'm, 100 so'm orasida razинsa. Somoniga toza top-toza. Ajoyib. Oppoq yana. Buni ham kelishasiz, ha? Havo kelishtirib beramiz, kelishmaydigan vajh bormi? Kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Ag'a endi chekkadan masalan telefon salam, mana setga kerakmi, yarim kuzov olib borib bersa chiqib Har qoladi. xil shunday O'zbekiston kelib beramiz. bor, ha? Havo. Klient nima desa shuni qilamiz, olib kelib beramiz hammasi. Bo'ldi. Somonlik haqiqatan javob bosib turaman, qarang. Nomerlar ham qo'yamizmi endi? Havo nomer ham qo'yamiz. Ayting. Bir nomerimiz bor. 87'den Tamam. 501 15 83. Yana bir nomerimiz bor 77'den 066 10 70. Yana. Shol somon bu somon hammasidan bor Bor hozir. hammasidan. Telefon sansa kelishib olib borib beradilar. Sholi kiyib desa sholi kiyib ham bor. Ha, kip ham bor. Havo, yana telefon nomerlar. Nomerlar bir ekan. Sholi kiyib desa uni ham kelib beramiz. Bo'ldi. Yaxshi. Yaxshi. Sog' bo'ling. Ishlar omad, Yetdik. yaxshi, rahmat. Yaxshi.